Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Instagram yangiliklari. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Million jamoasi a'zosi Davron Kabulov Instagram sahifasiga yangi post joyladi. Unmon guruhi xonandasi Shohruh Madina shahrida ko'rinish berdi. Har bir onaning o'z tarixi bor deya izohlarda aktrisa Asal Shodiyeva yangi suratini namoyish etdi. Bollywood yulduzi Kajol obunachilariga yangi surat bilan ko'rinish berdi. Aktyor Ixtilo Abdullayev ham ayni paytda umra safarida. Xonanda Dildora Niyozova ham yangi mashina xarid qildi. Aktrisa Nigina Jabborova ham 2023 yılda ko'plab orzulari amalga oshganini, hamda 2024 yılda ham umidlari katta ekanini yozib qoldirdi. Dilimi taxallusi bilan ijod qiluvchi Vayner Dilshod Nazarov Makka shahrida umra amallarini bajarmoqda. Biz bilan qoling va kanalimizni kuzatishda davom eting, kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.